Kim boy bachcha, kim g'arib, kimlar olisga ketgan o'z baxtini axtarib, kim nochor, kim bemor, davo istar dardi bor, hayot shunday dilozor, nomardi bor, mardi bor. Kim chiroyli yaralgan, ammo ko'zlarida nam, bu besh kunlik dunyoning doim nimasidir gap. Kimdir ko'rgan xiyonat, o'zi sevgan yoridan shu insonga ishonib kechgan edi boridan. Kimlar bola chaqam deb yot ellarda sarsondir, shu jujuqlar bo'lmasa hayot qadri arzondir. Kimlar yashar otasiz, kimlar esa xor qilar, otang bormi shukur qil, ular yo'qdan bor qilar. Kimlar ona poyiga gul to'shaydi har onda, kimlar onasiz qolib yig'lab yurar armonda. Kimlar uzun dunyoning ustuniday tutadi, bu kibrli kimsalarni bir kuni yer yutadi. Kimlar buyuk Allohdan farzand tilab o'tadi, kimlar yetimxonaga mangu tashlab ketadi. Kim o'g'riyu zo'ravon bechorani tanlaydi, o'shalar jahannamning tuprog'ini yalaydi. Kimlar umid qiladi Allohdan masruyodan, bir dunyo gunoh bilan o'tib ketar dunyodan. Kim turmushdan ajragan, o'xshamagan hayoti yetti osmonga yetar yolg'izlarning faryodi. Kimdir erta saharda o'qir itoat namoz, insonga eng yarashgani aslida shu joy namoz. Yuz yil azob bo'lsa ham ko'p nolimoq shart emas, baribir bari o'tkinchi. Demak dunyo dard emas, Allohim deb yetkazing osmonga ovozasin, shunda ocha olasiz jannatning darvozasin.